Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Bir soniyaga tasavvur qilinglar. Odamlar og'zi bilan, burni bilan emas, tasi bilan nafas olishni boshladi. Endi savol. Agar men hushimdan ketib qolsam, suni nafas berarmi deylar? Xiyonat qilgan erkakning nafsi yomondir. Ammo oilasi borligini bilib turib ishtonini yechgan ayolning nasli yomondir. Do'stlar, sport o'yinlari orqali momaygina daromad qilishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyada qoldirilgan omad manzili orqali ro'yxatdan o'ting hamda bonus 333 promo kodidan foydalanib, 3 million so'm bonus pulini qo'lga kiriting. Futbolda juda qizg'in o'yinlar yaqinlashmoqda. Shunday ekan, shoshiling do'stlar. Savolni qara. Ulay, ulay sizga yigitingiz sevar ekan, ad dushi sevar ekan. U sizga uylanmoqchi. Gapimga javob. Sizning yoningizda o'zini svobodniy tutyapti. Sizning yoningizda ishonyapti. Sizning yoningizda nima ish qilishdan qat'iy nazar tashab ketmasligini, siz tashab ketmasligingizga uvirim bo'lyapti. U sizga uylanmoqchi. O'sha uchun javob tariqasidan sizdan bir ikkita qo'yib yuboring bo'ldi. Jasur, anchadan beri uylana olmay yuribsiz. Bir baxt yo'llaringiz ochib beray, masalan. Birinchidan kallani sevaman. Ikkinchidan sanga sani sochingdan boshingda soch bo'lsa ham yordam bermasdi. Hech narsa. To'g'risi. Vashi mani oilamni demanglar, mani turmush o'rtog'imni vobshe gapirmanglar. Sizlarga emas, mani turmush o'rtog'imni, mani oilamni gapirish. Muhokama qilish hech kimga pozvolat qilmayman bu narsa. Xorazmda Xiva bor, magazinda piva bor. Kadisi bolara, internetda nov bor. Dilara signali basildi, bap-bap, mashinada batrang radnoy sostav. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Mani yo'nalishim komediya bo'lgani uchun o'zbek auditoriyasida o'z o'rnimni topganman deb o'ylayman. Mani yo'nalishimga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Bugun ko'rib qoldim. Ko'rasizlarmi? Hali o'ngulimdan o'ngulim ham ochilmagan. Hali ko'berga tegishim kerak. Chochimga oq tushibdi. Qarvon meni. Yo'q. Yig'lamayman deb so'z berdim o'zimga, o'zim ko'zimga yosh ham kelmayapti. Like boss.